Assalomu alaykum, Ramazon hammaga muborak bo'lsin. Bugungi iftor menyuga tayyorlaydigan taomlarimiz: grechkali krem sup, turkcha salat va yana turk oshxonasidan izmir koftasi bo'ladi. Birinchi bo'lib sho'rvasini qilishimiz kerak. Idishga, ya'ni qozonchaga ozgina yog' solib, qizdirgani qo'yamiz. Qizigandan keyin bitta mayda to'ralgan piyozni solib, yumshab sarg'aygunicha qovurib olamiz. Tuz qo'shib yuborilsa tezroq yumshaydi, faqat ozgina qo'shish kerak. Endi bitta mayda to'ralgan pomidorni solib qovuramiz. Ketidan 3 osh qoshiq tomat sousi ham solinadi. 2-3 minut qovurib olganimizdan keyin, pomidor yaxshi pishganidan keyin 2 kartoshka va 1 sabzini o'rtacha to'g'rab solamiz. Yaxshilab aralashtiriladi, olovni pasaytirib, ustini yopib 6-7 minut dimlanadi. 7 minut o'tgandan keyin ustini ochamiz. Bitta yaxshilab aralashtirib, olovni baland qilamiz. Taxminan 150 gram chiqadigan grechkani yuvib qo'shamiz. Yaxshilab aralashtiriladi. Endi musli suv quyiladi. To'ldirib biroz sovurish kerak. Qaynab chiqqandan keyin olovni pasaytirib, past olovda 1 soat pishiriladi. Ungacha izmir koftasini tayyorlab tursak bo'ladi. Buning uchun idishga 400 gram qiyma, ziravorli tuz qo'shib olamiz. Bitta piyozni qirg'ichdan chiqariladi yoki mesorobkadan chiqarib olinadi. Ko'katni ham bir to'la mesorobkadan chiqardim, mayda qilib to'g'rasa ham bo'ladi. 2 osh qoshiq un qo'shiladi. Yaxshilab aralashtiriladi endi. Aralashtirib olib, 3-4 marta uriladi yaxshilab. Endi idishga ozgina un sepib olinadi. Tayyor qiymadan kichkinaroq, sal uzunchoroq bo'lgan shunaqa shaklda kotletchalarni yasab olamiz. Hammasini yasab tayyorlaganimizdan keyin qizib turgan yog'da ikkala tomonini balandroq olovda qizartirib olamiz. Endi ortiqcha yog'lari ketish uchun salfetkaga qo'yib olsak bo'ladi, u xohishga qarab. Endi kartoshkani parrelab to'rab, o'rtasidan yana kesiladi, yarim oy shaklida 1 cm qalinlikda bo'ladi. Uni ham yog'ga solib, ikkala tomonini qizartirib olamiz. Sal qizarsa bo'ldi, pishishi shart emas. Balari olovda qilinaveradi. Mana tayyorlab oldik. Endi idishga yoki listga, dasturxonga torsa bo'ladigan idishga qilinsa bo'ladi yoki idishdan olib tarelkalarda sussa ham bo'ladi. Mana shuna qilib taxlab olganimizdan keyin bitta to'ralgan pomidorni qo'yib chiqamiz. Bolgarskaga qo'yiladi ozgina. Yarim stakan suvga ozgina tuz, ozgina tomat solib aralashtirib quyiladi. Bunda juda ham mazali ham sochli bo'lib chiqadi. Endi ustiga folgani yaxshilab yopib, oldindan qizdirilgan duxovkada 200 darajada 40 minut atrofida pishiriladi. Bu yoqda sho'rvamiz ham pishib qoldi. Ziravor qo'shib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, endi blender qilinadi. Krem holigacha blender bo'lgandan keyin yaxshilab bitta aralashtirib, bitta lavrovli list olamiz. Pas qilib olovda gazga qo'yamiz. 10-15 minut yana qaynatiladi, keyin sussa bo'ladi. Ungacha turkcha yengil salat tayyorlaymiz. Buning uchun idishga bitta po'sta artib to'ralgan bodring, bitta pomidorni maydaroq qilib to'raymiz. 2 osh qoshiq feta cheese. Turklarda buni ko'p ishlatishadi, tvorogga o'xshagan, lekin mazali bo'ladi.
Bir kosa taxminan chiqadi to'ralgan ismaloq. Limon sokini solamiz. Va birosh qoshiq o'simlik yog'i yoki olivka yog'i. Tabga qarab tuz solib, yaxshilab aralashtiriladi. Salatimiz tayyor bo'ldi. Bu yerda duxovkaga qo'yilgan izmir koftasi ham pishdi. Endi hamma narsamiz tayyor. Suzib dasturxonga tortsak bo'ldi. Krem supimizni suzgandan keyin ustiga smetana yoki qatiq solinadi. Suxarik qo'yiladi va mayda to'ralgan tuzlangan bodring qo'yiladi. İzmir koftesini shundoqlik idishi bilan tortdim. Tarelkada ham bo'ladi. Suvlarni ustiga seforladi ozgina.